Bir kişi zamanımızda bu genişlerden katta bir kompyuter kampanyasiga şu ijtimoiy borligi haqida bir e'lon bo'ldi, kirmoqchi bo'ldi. Farroshlikka. Boshqa ish qo'lidan kelmaydi, faqat farroshlik. U bilan suhbatlashib, uni ishga oladigan kotib buni chaqirdi, o'tirib suhbat qildi, savollarga javob berdi. Haligi kotib aytdi, mayli, biz siz bilan bog'lanamiz, qabul qilingan, qilinmaganingizni xabarni beramiz, emailingizni bering bizga dedi. Email pochta. Endi kattalarga deyapman, emailingizni bering dedi. Haligi odam aytdi, meni emailim yo'q dedi. Ya, shu zamonda shu asrda yashab turib emailingiz yo'qmi sizda dedi. G'arb endi bu. Ha yo'q dedi. Bo'ldi qabul qilinmadingiz chunki asringizdan orqada qolib ketibsiz dedi. Farroshlikka ham yaramadi. Endi qo'lni tushirib o'tirish kerak-da. Bo'ldi dedim men bu yana shu kuni. Farroshlikka ham yaramaydi. Yo'q, u himmati bor odam edi. O'ylandi. Bozorga borib turib bir karobka pomidorni 10 dollarga sotib oldi. Maydalab ko'tarib yurib sotdi. U yoqqa yugurdi, bu yoqqa yugurdi. 12 dollar qo'lida pul bo'ldi kechki payt. Xursand. Shu 2 dollarga ishlayman endi. Deb turib bo'ladi-yu. Bolalarimizni ishtahosi bo'ladi, himmati emas. Sen ishlab turar kuniga 200 so'mdan. Alloh u yoqiga bir yo'l ko'rsatar desa, "Ya" dedim. To'g'rimi? U sirozim kuniga 100 dollardan ishlash topish kerak-ku. Mana Rossiyaga jo'natdilar, pul jo'natdi o'raslar bolalaringizlarda. O'sha qo'lib borib ularni olib ishlatayotgan, haligi rabota datillar bilan gaplashinglarda. Na tildi biladi, na hunari bor, na cho'ntagida pul yo'q. Burada buradaki pul jo'natdi. Osoqol, ammo hunar bilan jo'natdingizmi? Yo'q, til bilanmidi? Yo'q, puli. Mana qilib turing. Eshitdingizmi ikkinchi tomonda? Bu odam qo'lini tushirmadi, shu 2 dollarga qanoatlandida, ertasi kuni borib 2 karobka sotib oldi. Yugurdi, yugurdi, yugurdi sotdi. 2 karobkadan yaxshiroq foyda qildi. Haligi ishni qilib uddasidan o'tgandan keyin himmati yana ko'tarildi. Xullas shu ish bilan rasmona shug'ullandi, bir muddat o'tgandan keyin shu shahardagi yaxshigina meva-cheva tarqatadigan odamlarning bittasiga aylandi. Shirkat ochdi, firma ochdi. Qo'lida pul bor, qo'lida odamlar ishlaydi. Endi o'ziga yetarli bo'lib qoldi. Qo'lini tushira olmadi muhimi. Keyin o'ziga o'xshab shu bir firmasi bor odam bilan gaplashib o'tirdi-da, gapi tugagandan keyin haligi odam turib ketayotib, emailingizni berib qo'ying menga dedi. Ya'ni bitta firmani boshlig'i emaili bo'lish kerak. Pochta bo'lish kerak elektron pochtasi. Dedi haligi odam, meni emailim yo'q dedi. Emailingiz bo'lmay turib bitta firmani yurgizyapsizmi? Emailingiz bo'lganda nima bo'lardi dedi. Unda farroshlik qilayotgan bo'lardi dedi. Ha, kimdir bir ishga yaramasligi mumkin. Ha, masalan, mana xonaga kirishni eplamadi, ammo boshqa ishlarda uni bir imkoniyati, iqtidori bor bo'lishi mumkin. Inson qo'lini tushirmaslik kerak. Oliy himmat bo'lish kerak. Oldiga maqsadda kattasini qo'lish kerak, yoshlar. Ha, endi bizga yo'lasin. To'g'ri-da, qaraylar-da. Maktabda nari-beri tugatgan bolalar bor. O'qituvchilar yo'lovlar maktabni bitirib, attestat olib chiqib ketgan. O'shularni ko'pchiligini qarasangiz, bozorda hunar tijoratda ishi zo'r bo'lgan. Agar kerak bo'lsa shu bo'yiga ancha-muncha aloqa o'qiganlar uni qo'lida ishlaydigan bo'lib qoldi. Ha, maktabda o'qishga yaramasanglar bo'ldi, odammasiz, spisat qilmanglar. Siz bilmaysiz, bolangizning qanaqa iqtidori bor, qanaqa qobiliyati bor. Farzand tarbiyasi degan darsimizda bunasini aytib o'tganmiz. Yigitlar, ustachilikda ish bo'lmadimi, dehqonchilikka urib ko'ringizni. Bo'lmadimi, yana bir ishga urib ko'ring. Qo'lingizni tushirmang. Chunki sizdan harakat